Bugun sizlar bilan Fiona massaj kreslosini ishlashi va umumiy обзор ini ko'rib chiqamiz. Fiona massaj kreslomizni bizani showroomda 3 xil расцветка si bor. Бежевый rangi, qorasi и keyin бордовый si. Bu massaj kreslomiz hozirgi kundagi eng ko'p sotilayotgan ходовой и full massaj kreslomizdan hisoblanadi. Massaj qilishiga keladigan bo'lsak, rolikli mexanizm bo'ladi. Mahsulotni asosan ko'rsatamiz. Кожа lari sifatli qilib ishlangan, tez so'kilib ketmaydi, o'ziga rang olmaydi, uncha tez terlatmaydi. Undan tashqari, eng asosiysi, обогрев ishlagan payt o'zidan g'alati hid chiqarmaydi. Oyoqni tagini, boldiri orqasini qiladigan alohida насадка lar bor. И bundan tashqari, boldir o'rtasini ham qimillab massaj qiladi. И весь позвоночник massaj qilishidan oldin birinchi o'lchab olib, tanaga moslashib, keyin massajni qiladi. Управления siga keladigan bo'lsak, uch xil tilda bo'ladi: inglizcha, ruscha hamda o'zbekcha. Голосовой faqat ingliz tilida bo'ladi. Ham knopkalar yordamida, sensor ekran yordamida ham голосовой ham bemalol yoqib ishlatsa bo'ladi. Hello Fiona. I am in. Power on. Okay, on. Hozir yonib oladida и umumiy birinchi badani rolikli mexanizmini ko'rsatamiz. Bu yoqda bo'yindan boshlab весь umurtqani beligacha ham o'lchab olib, skaner qilib moslashadi. Bu skaner qilish davomiyligi 20-30 sekund davom etadi, keyin massajini boshlaydi. Hozir bo'yga и vaznga, gavda hajmiga moslashyapti. Atrofida led chiroqlari ham qo'yilgan. Eng asosiy yetib o'tishimiz kerak bo'lgan joyi, ustki qismi akril bo'ladi. Uyda yosh bolali yokida kichkina farzandli odamlar bo'ladigan bo'lsa, yurganda yoki o'tganda qirilib, chizilib ketmaydi. Yosh bolalarni bilasizlarku, шоколад yeydi, shirinlik yeydi, shap etib ushlab olsa, qo'lda dog' qolib ketsa, bemalol buni artib ishlatsanglar bo'ladi. Ichki кожа qismi ham xuddi shunaqa. Управления si knopkalar yordamida boya aytib o'tdik. O'chirib yoqish, gradusini to'g'irlash bemalol uzoqdan ko'rsatsangiz bo'ladi. Gradusini mana shuni yordamida bemalol yotqizib turg'izsak bo'ladi. Yana yaqinroq kelamiz. Knopka yordamida vaqtini, обогрев ini, umumiy yotqizish holati, oyoqni tagidagi massaj qilingan roliklarni ham shu knopka yordamida o'chirsanglar bo'ladi. Undan tashqari, mana bu ikkita knopka yordamida avtomatik massajlarni 1dan 12gacha, 12dan 1gacha qaytarib bemalol ishlataverasizlar. Undan ham tashqari, mana bu yerda ручной massaj xili bor. Sakkiz xilini bosganinglar sari o'zgaryapti. Bundan ekranni ko'rsamiz, mana har bosilganda mana bu narsa tagiga o'tyapti. Mana уже bu yoqqa o'tdi, pastga tushadi. Xuddi shunaqa qilib ishlatsanglar bo'ladi. Bu asosan yoshi kattalar uchun qulay. Уже yoshi 50dan, 60dan oshgan odamlar sensor ekranni tushunmasdan ishlatisha olmasa, shunda ham bemalol ishlataversa bo'ladi. Endi ekrandagi umumiy ma'lumotlarni berib o'tamiz. Avtomatический 12 xil massaj bor. Mana avto rejimda 1dan 6gacha, bu yoqdan xuddi shunaqa 1dan 6gacha 12 xil rejim bor. Bularni ham qo'ysanglar bo'ldi, o'zi bunga moslashib massajini boshlaydi. Bu yoqda ручной, qo'lda qilinadigan rejimlari to'rt xil, to'rt xildan. Aytib o'tish kerak bo'lgan muhim taraflardan biri, tagini tanlaganmiz. Misol uchun, tagini tanladik и keyin mana massaj qilishini qattiqligini uch xil leveli bor: kuchli, o'rtacha и qisman. Qismani qo'yib qo'ysangiz, yoshi kattalarga ko'proq yoqadi, yumshoqroq massaj qiladi. Mana shu joyini alohida eslab qolasizlar. Misol uchun, uyda xarid qilganinglardan keyin yoshi katta doda buvinglar yoki ota onalar bo'lsa, ularga massaj qattiqlik qiladigan bo'lsa, boshida xuddi shu tugmada mana qo'lda rejimiga o'tamiz, qo'lda rejimiga o'tamiz, teginishiga o'tamiz и hamda qismani tanlaymiz. Mana boshida ko'rsatib beraman. Teginishni bosamiz, qismani bosamiz и hamda pastga harakat qilishni qo'yib qo'yamiz. Massajyor shunda sekin и og'ritmasdan massaj qiladi. Ma'lumot sifatida aytib ketishimiz kerak bo'lgan yana bitta qo'shimchasi: ko'pchilikda massaj olayotgan paytligi, massaj hali yengilligida, odam o'rganmagan payti boldiri qattiq qisib yuborishi mumkin. Mana shu boldir qisishini qanaqa qilib yumshatsa bo'ladi degan savol ko'p uchraydi bizani mijozlarimiz tomonidan. Bunga mana bunaqa yechim bera olamiz. Shu joyda massaj sensori degan joy bor, uchinchisi. Kiramiz и havo yostig'i degan, yelkasi degan joy bor. Bosganimizda mana oyoqniki chiqadi. Oyoq yostig'ini o'chirib qo'yamiz. Shunda mana bu qisishi ham yumshaydi. Bemalol odam o'rganib olguncha massaj olsa bo'ladi. Уже mana sekin qo'yib yuboryapti, qo'l kiradigan darajada yumshadi. Materialiga ham yana qo'shimcha qilib o'tib ketamiz. Buni materiali yechiladigan, bemalol tashqi qismini ham, ichki qismini ham yechib, buni yuvib, ishlatib, joyiga yana qaytarib taqib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Keyingi etap беспроводной зарядка si. Беспроводной зарядка telefonni qo'yib qo'ysanglar bo'ldi. Misol uchun, Samsung, iPhone yangi chiqqan partiyalarda bemalol bu narsa ishlaydi. Yana qo'shimchasiga, telefonga qistirib qo'yib, держатель ga, eniga yoki uzunasiga Bluetooth ulab qo'yib, kino yoki serial, podkast ko'rib, o'zinglarga qulay qilib ishlatsanglar ham bo'ladi. Yana qo'shimchasiga bitta tugmasi bor. Joystik yordamida bemalol, misol uchun, qo'linglarni massaj olayotgan payt qisib qolgan bo'lsa, chiqara olmaysizlar, shu joystik yordamida ovozini baland-past qilib ishlatsanglar ham bo'laveradi. Bu yoq tarafida, chap tarafida давление, puls o'lchaydigan detektor bo'ladi. Mana o'chib yonyapti. Shunga ko'rsatkich barmoqni, chap qo'likini qo'yib turganingda ekranda ko'rsatadi. 90 yoki 60 sekund adaptatsiya qiladi. Mana yozib qo'ygan 30-60 sekund o'rtacha. Ko'pi bilan 90 sekund skaner qilgandan keyin sizda давление ni balani, pasti, puls, mikrosirkulyatsiya hamda qonda qancha kislorod borligini tabloda ko'rsatib beradi. Shu yordamida ham bemalol sog'liqni nazorat qilib ham ishlatsanglar bo'ladi. Qo'shimcha savollar bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqsanglar, bizani konsultantlarimiz sizga batafsil ma'lumot berishadi.